Assalomu alaykum, Vodiy gullar muxlislari. Mana, xudo xohlasa, Nukusdamiz. Bugun 10 may. Mana, chiroyli bo'lib 3 4 yildan beri berayotgan gullarimiz gullab turibdi. Hamma цвет idan bor mana. Черный magasiz, черный maga, английский, английский hammasidan bor. Цветница ham bor. Juda chiroyli holatda. Метровка ham голубой ел berganmiz. Голубой ел ko'ryapsizmi? Ko'ryapsizmi голубой ел ni? Ha? O'smaydi deysizlar. Mana, chiroyli bo'lib o'sib turibdi shuncha. Hamma gullarimizdan bor. U tomonda ham bir shu yerda o'zida bir 70 xil, 80 xil gulimiz borda. Mana, ko'rishlaring mumkin. Mana, juda chiroyli holatda bog'imiz. Hamma цвет idan bor. Ha, mini roza ham bor, avrafolis ham bor mana. Avrafolis ham. Avrafolis ham bor mana. Ha, mayda asira ham bor. Orqasi oq bo'ladi, bag'i qizil bo'ladi. Hamma sortlarimizdan голландский, английский, mini roza hamma цвет laridan bor. Shu yerda chiroyli qilib bog' qilib berdik. Xudo xohlasa, sizlarni ham uylaringda mana shunaqa bog' bo'lishini xohlasalaring, shu vodiy gullariga murojaat qilaverasizlar. Qo'limizdan kelgancha yaratib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.